Ketishga ruxsat berasizmi? Umuman yo'q. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Ishni onlayn olib borishga ruxsat berasizmi? O'ylab ko'rish kerak buni. Rahmat. Jamoa bilan iftorlik qilamiz ertaga. 2 oyda ko'ramiz. Ye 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 ye. Menga hozir отпуска bera olasizmi? Ruxsat berilmaydi. Mashq qilig'ing menga yoqmaydi, bilasan. Bu oyga 1000 dollar premiya qilasiz. Bo'ladi, qilamiz. Assalomu alaykum, брат im, qanday? O'zingizni hisobingizdan davolashga olib chiqasizmi? Xo'p, kelishdi, ishroq qilamiz. Og'a, siz zo'risiz. Sizdan zo'ri yo'q. Bugundan hammaga dam berasizmi? Yo'q, umuman. Bunday do'stlikni yig'ishtiraylik. Yangi yilga hammaga chipta chet elga chiqishga berasizmi? Ertaga o'ylab ko'ramiz. Bugun bayram bo'lar ekanda endi. To'yga bir oylik dam berasizmi? Bo'ladi. Брат, ko'rsam hayotga qiziqish ortadi.